Alo, assalomu alaykum. Alo, Kimmi? Zulayhoxon, siz bo'lasizmi? Ha. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, rahmat. Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin ilohim. Rahmat. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarni biz orqali sizga yo'llashni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz? Qay bir yaqin insonlaringiz mana shunday samimiy istaklarni siz tomonga yo'llab qolgan bo'lishlari mumkin? Dugonam qilgan. Albatta adashmadingiz, zero sizni yaxshi ko'rguvchi, ardoqlaguvchi va hurmat qilguvchi yaqin insonlaringiz nomidan xolajoningiz Fotimaxon hamda yaqin insoningiz o'zingiz ta'kidlaganingizdek Dilnozaxon hamda opajonlaringiz Dilfuzaxon, Ozodaxon, Madinaxon va singiljoningiz Oydinoylar tomonidan qabul aylaysiz. Rahmat. Ijozat bersangiz, mana shu yaqin mehribon insonlaringizni sizga atalgan samimiy istaklarini, dilga yaqin dilnomalarni Alloh qodir qilguncha o'qib eshittirib bersam. Rahmat. Assalomu alaykum, qadri baland, qadrdonim, aziz insonim, mehrligim, azizim. Sizni bugungi tug'ilgan kuningiz, ayyomingiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Sizga Robbim Rahmonimdan dunyodagi eng go'zal, eng samimiy tilaklarni tilab qolamiz. Ilohim umri joningiz uzun, tanu joningiz sog' salomat bo'lsin. Rizqingizga Allohim fayz va barokatlar bersin. Fayzli, barokatli kunlaringizni safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Parvardigori olamim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Yaxshilarga hamroh qilsin u yomonlardan yiroq qilsin. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Har bir kuningiz mana shunday baxtlarga limmolim to'la bo'lsin. Baxtli kunlaringizni safi ko'paygandan ko'payaversin. Mana shunday baxtiyor kunlarni, unutilmas damlarni oila bag'rida, yaqin insonlaringiz davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni Allohim nasib ro'za aylasin. Ilohim farzand ne'matingiz Munisaxonning baxtlariga sog'-omon bo'ling va ularni baxt va kamollarini ko'rib yuring ilohim. Yuzingizdan kulgu tabassum hech qachon arimasin. Qalbingizdagi mehr va muhabbatni, iymon halovatni Allohim hech qachon ayirmasin. Har bir o'ylagan o'ylaringizga, havaslaringizga, go'zal niyat va tilaklaringizga Allohim o'zi sevgan bandalari qatorida sizni yetkazaversin ilohim. Ilohim, Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishlaringizga esa omadlar ato aylayversin. Aziz boshingiz doimo omon bo'lsin. Dunyodagi muqaddas dargohlarda Allohim mana shunday go'zal kunlarda barchamizni mehmon qilsin. Dilingizdagi orzu-havaslaringizga, tilingizdagi tilagan niyatlaringizga, go'zal duo va istaklaringizga Allohim o'zi sizni yetkazaversin. Mehribonim, har bir bosgan qadamingiz fayzli, har bir bosgan yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Hamisha mana shunday go'zal kunlarning sohibasi bo'ling. Doimo qalbingizda Alloh, tilingizda bismilloh, qo'lingizda esa mehr to'la Qur'on bo'lsin. Mehrli ko'zlaringiz yoshlar ko'rmasin. Baxtdan yuraklaringiz shodon kuylasin. Hayot deb atalmish go'zal dunyoda azizim sizni Alloh asrasin. deya chiroyli samimiy dilnomalarga yakun yasabdilar. Rahmat. Jonlari sog' bo'lsin hammasini. Ayniqsa dugonamni. Aytganingiz kelsin ilohim. Sizga ham rahmat. Ishlar bilan charchamang, ishlaringiz davom etsin sizga ham. Rahmat ilohim, mana shunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Qarshi olgan tongingiz xayrli bo'lsin. Kun davomida sizni yaxshi kayfiyat tark etmasin deymiz. Millatni o'zingizga ham shunday tilaklar tilab qolaman. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling.
portlab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar elgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun,